She'r hammanglarga, hammamizga, jamiyatimizga nafi tegsin, kesib tarqatinglar. Iskandar Hamroqulovdan ketdik. Garchi zamon mumsikroq, olam juda tor edi. Bir onadan tug'ishgan aka singil bor edi. Qo'l uchida kun ko'rib yashar edi akasi, uzatilgan singil ham o'zga uyning bekasi. 5 bolaning hammasi murg'ak edi, yosh edi. Shuning uchun akani chaynagani tosh edi. Tinmas edi tunu kun, yelkalari xo'p yag'ir. O'shanday bir zamonda savdo tushdi xo'p og'ir. Xabar keldi telefonda, singil yotib qolibdi. Chorasizmush kuyovi g'amga botib qolibdi. Aka va yanga shu onda yugurdilar, yeldilar, singillarin uyiga tong saharda keldilar. Singil sho'rlik bir ahvol yotar edi qaltirab, qavatida qizchasi o'ltirardi mo'ltirab. Kuyov qurg'ur qarang deng, na bir chora etibdi. Xabar bergach akaga shoshib ishga ketibdi. Qaratamiz dedi yanga. Olib boring doktorga. Xafa bo'lmang kuyovdan, uning vaqti yo'qdir-da. Elitdilar va topdilar doktorlarning zo'rini, tugatdilar bir kunda topgan qutu qo'rini. Doktor aytgan dorilar topilarmish Moskobdan. Aka sho'rlik holi tang, ko'zi tindi hisobdan. Turing dedi xotini, nega toshday qotasiz? Ana qo'ylar, g'am yemang, bozor kuni sotasiz. Qo'ylar bari sotildi, qo'ra qoldi huvillab, pulning esi yo'q ekan, ketaverdi shuvullab. Hafta o'tmay doktorlar yangi dori dedilar. Bu kasalning yagona shudir kori dedilar. Qotib qoldi ko'zlari, bir nuqtaga tikildi, aka sho'rlik holi tang, yelkalari qisildi. Uning uchun shu lahzada dunyo o'zi dor edi. 10 erkakcha himmatlik, lekin yori bor edi. Yalinmang siz hech kimga, qaydan qayga chopasiz, omon bo'lsa boshingiz bir kun barin topasiz. Soting dedi ana siz yolg'izgina sigirni, payg'ambarlar siylagan axir mumsikkina sag'irni. Tosh ostida emasdur biling ikki qo'lingiz, siylasangiz singlingiz, Xudo berar yo'lingiz. Sigirni ham sotdilar, xarj qildilar bemalol, ammo singil kundan kun so'lib borar bemajol. Doktor dedi og'ir dard, umid faqat Xudodir. Yanga dedi kurashgim 10 ta jonim fidodir. Yana dedi siz ayting bunga shifo bor qayda? Doktor dedi chorasi Yapon degan bir joyda. Ikkita buyrak quriyapti, shuning uchun ko'p behol. O'sha yerga elsangiz yashab ketar ehtimol. Eltmoq lekin u joyga juda qimmat bo'larmish. Inson uchun zo'r boylik, biling, himmat bo'larmish. Qanday kuch bor a ayolda, yolg'iz Xudo biladi. Bel boylasa dunyoni ostin ustun qiladi. Doktor so'zi akani bir soniya o'ldirdi, yanga uni bir siltab so'ng o'ziga keltirdi. Bu dard bilan qasdma-qasdga kim o'zarga o'ynayman. Singlingizni endi men tuzatmasdan qo'ymayman. Soting dedi hovlini. Bir kunimiz ko'rarmiz. Bolalar katta bo'lguncha ijarada turamiz. Dunyoni bir qavati bizga o'xshash odamdir. Tashvish qilmang, har neda rizq berguvchi egamdir. Nomusingiz a singlingiz, yashaysizmi hech orsiz? Biz ko'namiz bariga, boshimizda siz borsiz. Olov sachrab ko'zidan gapni shunday do'ndirdi, xushsiz holsiz erini uy sotishga ko'ndirdi. Ota hovli sotildi. Har tarafga chopdilar, izlay-izlay oxiri ijara uy topdilar. Yanga qoldi 5 bolani o'rab eski choponga, aka esa singilni olib ketdi Yaponga. 3 oy o'tib oradan gul-gul yashnab qaytdilar. Shifo bergan Tangriga shukronalar aytdilar. So'rasangiz oxiri nima bo'ldi, ne etdi? Bir kun ko'rdim akani, minib o'tdi Lasetti. O'sha yanga omondir. Yashaydi siz tomonda, yoningizda siz yoqda yoki bizlar tomonda. Eh akalar, demang siz ha bu shunchaki hikoyat. O'ylab ko'ring, sizda ham bormi shunday shijoat? Akalarning qalbiga mehr doim yor bo'lsin. Singillarning baxtiga mard yangalar bor bo'lsin.